Hurmatli obunachilar, biz hozir orqamizda mol yuklab ketyapmiz. Kalsovoyda, Sharxonda kalsovoyda turibmiz-da. Buni tashagani ketyapmiz. Bola yuklagan paytlari uni telefon qildi, buni telefon qildi, chalg'idik. Faqat yuklaganimiz ham olarsiz, mol lekin mana. Mol ketyapti, bolachasi ham bor. Yangilik-da bu endi, hali bo'g'oz sotib, endi bolachasi borligidan ham sotyapmiz. 3-chi bolasi, bolachasi novoz, 3-chi bolasi, bolachasi novoz. 6 ta sutga berdik. Ha, tushirayotganlarimizni ham obzor qilamiz. O'zi ketdik Namanganga qara. Qayerga desanglar, Namanganga pulini aytadigan bo'lsak 12 million chista 300 ming yo'l kira. Namanganda 3 qaytga edi. Chus, 3 deb adashib ketdim. Chusga qarab ketyapti. Lakasan mana tashab qo'ygan telefonda ketyapti. Endi qanaqa ko'rinadi? Yo'lma-yo'l ko'rsatib ketamiz endi. Telefonimiz zaryad hozirroq. Shuning uchun yuklayotganini ololmadik-da, potirab qoldik o'zimiz ham. Karax bo'lib qoldik-da. Sababi uni stilomlab unisi chat chiqaribmiz hozir. Endi Sharxonda eski tushib ketuvdi. Shuni obzorini qilib ketyapmiz. Chusga nech kilometr qancha ko'rsatdi? 113. 113, ha, 115 ham deyor, endi tuda-sudasi bo'ladi albatta. 12 millionga zo'r bo'ldi. Tushirayotganimdan ko'rasizlar. Endi mana molimiz ham bizga qarab ketdi, lekin zo'r edi. Zo'r bo'ldi, dehqonga ketdi, akamiz mebelchi ekan. Mebel chakalarga ketdi. Agar kimda-kim mebel zakaz qilmoqchi bo'lsa, menga telefon qila olasizlar, men akamizning nomerini sizlar uchun bera olaman. Lekin mana ona bola ketyapti. Layk ko'proq bosamiz, kanalimiz obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, sizlar uylarda ham mana shunaqa ola desangiz, ola, shved desanglar, shved, simental desanglar, simental tallardan ko'payib potirab ketsinglar. 50 yuz obunachilarda eng kamida shunaqa mollar bo'lsa. Biz mana Bo'zga yetib keldik, Bo'zga. Bo'zda hamma biladi, bu yerda buni orqamizda uni akamiz ham makovidan o'tdi-chi, tezlashsin, labor orqamizda kelyapti, Matisda kelyapti akamiz. Bayoqdan ko'rayapman mana laborda, ko'rdinglar, ash Matisda orqamizdan ketyapti, lakasi orqali ketyapmiz, baribir orqamizda ketyapti. Biz yo'l boshqaruvchimiz, ko'rasizlar, ana endi ko'rayapti, ko'rasizlar, anaqada Matisda keladi, yo'lchi ko'rinyapti. Videoni oxirigacha ko'ramiz, o'tkazmasdan уже Bo'zdan ham sentrdan o'tib ketyapmiz почти. Kiramiz desam, mana yerdan lakasi mana yerdan ko'rsataman. Shu bu yoqqa Farg'onaga kirib kelyapmiz. Ko'rishdami ekan, u yoqda stollar bilan narsalar keladi. Farg'ona o'nitta posti, buni hamma biladi, yaqinlashtirib ham beraveraman. Biz lekin Namanganga soldirdi mana. Bu yerda asfaltchilar ishlayapti. Bo'ldi, Namanganga yurdik biz. Ko'raverasizlar, molimiz ketyapti, mazza qilib, kayf qilib dedi-yu. Orqamizda Matis ham kelyapti. Kirib keldi yana. O, samolyotdan bizni kutyapti shekilli. Mol samolyot yuklayman shekilli. Kechqurun ertalab erta turganimizga, biz bu yerda Payshan bozoriga borganimiz uchun uxlab qolyapmiz. Samolyotni qara, ana samolyot. Hozir molni ham mashinaga yuklab yuboramiz. Birga samolyotni topib beramiz. Ko'rishinglar aka. Yo'l-yo'lakay sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. Toshkent, Namangan, Baliqchi, Mingbuloq o'tib ketdik. O'zi chiqyapmiz. Kelsa o'yga chiqdi yana. Ey xudo, o'zingga shukr etgan. O'zicha ketyapmiz. Ana akalarimiz ketyapti. 250 ekan, 50. Ketdi, shular orqasidan ketaveramiz endi. Biz lakasi orqali ham ketyapmiz-ku. Bu akalar orqada edi. Endi bizni quvib o'tdi. Mashakalar orqasidan ketaveramiz. Bizga ham yaxshi bo'ladi. Men qorong'i tushib qoldi. Kechqurunda ketyapmiz. Toshkent 245 km, Qo'qon 68 km o'tib ketdi. Hozir Chustamiz biz, uje Chustga kelib oldik. Yo'lda ketayotganda ko'rganinglar, 50 nomer mana.
bo'lsa ketyapmiz endi oz qoldi. Agar qorong'i tushib bo'lmasa, yo'q. Yo'lga boramiz yorug'da ko'rsatib berishga. Ana tushdi ham ixtirochiman degan konsoyda o'tib ketyapman, ixtirochiman degan joylardan. Mana ko'rishinglar uni. O'zi ketyapmiz, yetay dedik 3-4 km qoldi. Xolasa. Salomon molimizni egasiga topshirib bersak, bo'ldi buyog'i 5 dedi-yu. Endi sog'-salomat uyga yetib olsak bo'ldi. Ham yetib keldi. Yetib kelib tushiryapmiz. O metro endi. Alo. Endi tushiryapmiz. Ehtiyot. Ha, bo'ldi, zakon. Molimizni olib kelib berdik. Egasiga eng qiziq qayerga desiz, Erkin Urunovich bor edi, haligi bloger, rahmatli, joy jannatda. Eng qiziq qo'shnisi ekanda. Shu yerga keldi, qorong'i bo'lib qoldi. Shu mana, lekin ishlari kammayan ekanda. O'z mana shu yerda silvis bor edi ekan. Novosti. Novosnari qolib qo'yishdi. Lekin Erkin Urunovich joylari jannatdan bo'lsa, yaxshi inson edi, ko'pchilikka foydasi tegan edi. Shu yerda qo'shnisi ekan. Mana shu mana xuddi mana shu Erkin Urunovich uyidi ekan. Rahmatli joy jannatda bo'lsa, mana masjidlarni hamma bilsa kerak. Aynan shuningni qorong'i bo'lib qoldi. Ha. Mana shu edi mana Erkin Urunovich uylari, joylari jannatdan bo'lsin. Ketdik. Mana shu edik, qo'shnisinikiga keldik-da, lekin Erkin Urunovichdi. Lekin qoldi mana. Akamiz ham yaxshi inson edi lekin. Zo'r inson edi. Qaytayapmiz Mingbuloq aka. Xush kelibsiz deyap Mingbuloq qani. Qorong'i bo'lib ketdi, mol tashlab kelish ham qiyin bo'lib ketdi. Akasi samza urib berib turadi-da.